Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, yaxshimisiz sizlar charchamasdan. Bugun sizlar bilan ajoyib narsa qilishni o'rganamiz illustratorda. O'zingiz bilasizlar, ba'zi bir mijozlar o'zlarini logotiplarini tashlab bersadi, tam JPEG rasm bo'ladi, ili kachisi juda ham yomon bo'ladi. Biz hozir o'sha ular tashlagan logotip yoki qanaqadir ba'zi bir elementlarni chizmasdan turib, illustratorda image trace orqali tasvirga qilib olamiz. Shunda chizmaymiz-da, shuni logotip o'zini vektor formatga o'tkazib olamiz. Keyin unda boshlaymiz. Buning uchun biz illustratorga kiramiz. Illustratorga kirganda rasm tashlab olamiz. Bu yerdan biz rasm belgilar olib Windows paneliga kirib, shotdan image trace ni topamiz. Ko'rsangiz bo'ladi, mana bu yerda hozir ko'rinmayapti. Sababi mana bu yerda ko'rish tugmasi yoqilmagan. Buni bosib olsak, mana bizda rasmni uje vektor ko'rinishida ko'rsatib beradi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, azgincha mana bu yerda nito joylari bor. Bularni mana bu yerdagi nastroykalardan to'g'irlasak bo'ladi. To'g'irlab bu yerdan sal pastroq tushirib yoki teparoq ko'tarib, mana bu yerdan nastroykalarni to'g'irlab, o'zimizga kerakli figurani to'g'ri chiqara olsak bo'ladi. Mana bu yerdagidan esa o'tkirligini to'g'irlab olamiz. Olganimizdagi mana tayyor bo'ldi. Keyin biz mana bu yerdan nastroyka mana bu bo'limiga o'tamiz deb bosganimizda pastroq tushganda expand degan nima tugma bor, o'sha expand tugmani bosamiz. Bosganimizda bizning rasmimizni bu vektor formatga o'tkazib berdi. Endi buni gruppadan ochamiz edi, ham grupp qilamiz edi. Kerak fondlarni olib tashlaymiz, ya'ni istasangiz bittalab olib tashlasangiz bo'ladi yoki valshabni bashga o'sha mana bu magic wand tool bilan foydalanib, kerakli mana masalan, rang ustiga bossangiz, hamma o'sha bir xil ranglarni belgilab beradi. Masalan, oq yoki qora rang ustiga bossangiz, mana shundan belgilab beradi. O'chirib tashlaymiz. Qarabsizlarki, bizani o'sha boy rasm kachisiz qira bo'lgan logotipimiz yoki qanaqadir elementimiz vektor formatga o'tadi. Buni keyin biz eksport qilib olib, PNG yoki kattaroq formatda eksport qilib olib, bemalol ishlatsak bo'ladi. Kanalimga a'zo bo'ling, kerakli darsliklarni qo'yib boraman. Men bu qo'yotgan darsligim agar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyaga plus tugmasini bosib qo'yinglar. Bundan keyin yanada boshqa qo'shimcha darslarni chiqarishni boshlayman.